mamlakat iqtisodiyotining qon tomiri bo'lgan kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni rivojlantirish xususiy sektorda yoshlar ishtirokini kengaytirish maqsadida yigit qizlarning tadbirkorlik borasidagi taklif va tashabbuslarni qo'llab quvvatlash borasida tizimli ishlar olib borilmoqda davlatimizning yoshlar bandligini ta'minlashga berayotgan yuksak e'tibori tufayli chekka qishloqlarda yosh mulkdorlar qatlami paydo bo'lmoqda masalan matonat mahallasida olib borilgan o'rganishlar davomida 28 nafar yoshlarga auksionda yer olish taklifi bildirildi auksionda imtiyozli shartlarda ellik sotuqdan yer olgan ishsiz yoshlar yerga mehr berib yuqori hosil ko'tarishdi biz yoshlarga um, ellik sotixdan yer tarqatildi shu polyamiz 14 gektar 28 ta bola yerli bo'ldi shundan 6 gektarli tarvuz um, pomidor ekildi bolgarskiy yoshlar ishli bo'lib qoldi uch gektarni birinchi terimini uzib oldik shu 50 sotikdan 25-30 millionlar daromad kutyapmiz tumanda jami 28 sakkiz ming nafar dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari mavjud bo'lib ularning ekin yer maydonlari 3000 gektardan oshadi ular orasida dehqonchilikka qiziqishi baland yoshlar saf ham tobora ortib bormoqda bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida tomorqada yiliga 2-3 marta mahsulot yetishtirishga ixtisoslashgan mahallalar soni esa 15 beshtaga yetdi prezidentimiz qaroriga asosan yoshlarga yer berildi tarvuz ekilgan qovun ekilgan mosh ekilgan pomidor balgarskiy ekildi hozir yoshlarimiz ish bilan band ish bilan band bo'lgandan keyin mahallada jinoyatchilik kamaydi yoshlar daftari qirq oltita yoshlarimiz bor edi undan tashqari yana o'ttiz to'qqiz gektar yer auksion orqali o'ynaldi ayollar daftari yoshlar daftari temir daftardagi fuqarolarimizga yer tarqatildi bular bundan daromad qilyapti to'lqin to'rayev tajribali dehqonlardan uyi yonida bo'sh turgan yerda uch uj sotixdan ta isxona qurib oilaviy biznesni yo'lga qo'ydi ushbu mahalla ishsizlik darajasi bo'yicha og'ir hududga kiradi mahalladoshlarni doimiy va mavsumiy ish o'rinlari bilan ta'minladi har bir isxonadan bir mavsumda 20 million so'mdan daromad topmoqda man shu yerda o'n oltita yigirmata qiz ishlataman sentyabrni yigirmalariga xalqimiz dasturxoniga beramiz pomidorni bo'sh yotuvdi sho'ra bosib mana xudoga shukur mana yerda umuman o'tam yo'q aholi daromadlarini oshirish manbai hisoblangan issiqxonalarni ko'paytirish orqali yiliga ikki uch marta hosil olishni yo'lga <laughs> qo'yish maqsadida joriy yilda mingdan ziyod xonadonda jami 16 olti gektardan oshiq yer maydonida ixcham issiqxonalar tashkil etildi sirdaryo tumanida o'ttiz sakkizta mahalla bo'ladigan bo'lsa shundan yigirmata mahallalarimizda bir mahalla bir mahsulot ta asosida sabzavotchilikka ixtisoslashtirilgan misol uchun shu yigirmata mahallamizdan elobod mahallamizda asosan sabzavotchilikning pomidor balgar bodring turi ekiladi buni orqasidan mana eksport boi mahsusotlar ishlab chiqaramiz yoshlarni bo'sh vaqtlarini band qilish maqsadida tomorqadan samarali foydalanish bo'yicha shularga vaqt vaqti ishga joylashtiramiz mavsum ishda işte, yoki bo'lmasa dehqon xo'jaliklarida ishga joylashtirib shu yerni o'zidan daromad topishadi yoshlarga yigirmanchi sonli qarori asosida ikki ming to'rt yuztasiga dehqon xo'jalik tashkil qilish uchun yer maydona ye auksion orqali yer tarqatilgan o'ttiz e, yilga hozirgi yangi shartnomalar bo'yicha rejamizga asosan ellik olti ming to'rt yuz tonna ishlab chiqarish rejalashtirilan shundan ertangi ekinlarda o'n uch ming sakkiz yuz tonna bu o'n to'rt ming tonnadan ko'p ishlab chiqarildi hozir qishloq xo'jalik mahsulotlari ertangi ekinlardan to'qson bos ekinlardan xudo xohlasa yilni oxirigacha ellik olti ming bo'ladigan bo'lsa ellik sakkiz ming tonna ishlab chiqarish rejalashtirilgan darhaqiqat tashabbuskorlarga yer berish orqali aholi bandligi ta'minlanmoqda jumladan ushbu mahallada dehqon xo'jaliklari tashkil etish orqali o'n besh nafar ixcham issiqxona qurish artizian quduqlarini qazish va inkubator yetkazib berish orqali uch nafar parranda boqishni yo'lga qo'yish orqali yetti nafar chorva asallari quyon boqishni yo'lga qo'yish orqali ikki nafar tomorqa xizmati korxonalari va klasterlari hamda lider tadbirkorlar orqali o'n nafar ayollar daftariga kiritilgan xotin qizlarning bandligi ta'minlandi tomorqachilikni rivojlantirish bo'yicha yaratib berilayotgan imkoniyat asosida joriy yilda o'zini o'zi band qilish orqali ikki ming uch yuz qirq besh nafar fuqaro ishli va daromadli bo'ldi